Kolonnamizni karkasining tayyorlanishi. Ikkitadan stapga qo'yiladi har bittasiga. Mana qilib quyib chiqiladi. Yonidan mana qilib men svarka quyilgan joyiga orasini yaqin qilib xomitni yaqin to'qiladi. Bu yog'i sal oshiqroq bo'ladi. Bir qarich 24-25 bo'ladi. Tepasi yana kichayadi. 10 cm bo'ladi. Tagi yana 10 cm bo'ladi. Keyin mana qilib ilmoqlar o'tkazib chiqiladi. Mana qilib kolonnamizni mustahkamligi oshadi shunda.